kimyoning asosiy tushunchalari 20 savol quyidagi o'zgarishlarning qaysi birida elementning yadro zaryadi o'zgarmaydi 20 savol a javob elektron yutib pozitron chiqarganda ya'ni bitta element deyapti elektronni yutib deyapti pozitron chiqarish kerak deyapti demak bitta elementni oladigan bo'lsak uning massasi bor va uning onun... zaryadi bor u bitta elektronni yutib o'rniga pozitron chiqarish kerak pozitron degani elektronga teskari ishorali zaryacha demak elementning massasi massaga nolni qo'shamiz massani o'zi ya'na nolda ayirtsak yana massaning o'zi kelib chiqadi zaryad kesa zaryadga qo'shamiz minus birni zaryad minus bir ya'ni zaryaddan ayrilib qoladi minus birni o'zi demak buni javobi z pilyus minus bir yana ayirib tashlaymiz endi birni natijada e z minus ikki holatda bo'lib qoladi demak buni zaryadi ikki birlikka kamayadigan bitta element paydo bo'ladi demak bizga aytyaptiki elementning deyapti yadro zaryadi o'zgarmas kerak lekin bizga zaryadi ikki birlikka kamayib ketyapti demak bu javob to'g'ri kelmaydi b javob b javobda pazitron yutib elektron chiqarganda de. demak elementimiz bitta pazitron yutib o'rniga bitta elektron chiqargan vaqtda massaning qiymatlari o'zgarmaydi zaryadning qiymati esa zaryadga birni qo'shamiz zed pilyus bir yana ayiramiz minus birni natija zet pilyus ikki bo'lib qoladi demak bu yerda zaryadning qiymati ikki birlikka oshib ketadi demak bu javob ham to'g'ri kelmaydi s javobimizga qaraymiz s javobda aytyaptiki proton yutib pozitron chiqarganda demak bitta elementimiz proton yutib o'rniga e, pozitron chiqarib yuborish kerak demak elementning massasi massaga birni qo'shamiz birga ortadi demak nolni darsa yana o'sha qoladi demak massa bu yerda bir qiymatga ortib ketar ekan zaryad esa z zetga birni qo'shamiz z plyus bir mana shundan ayirib tashlaymiz birni demak birdan qisqarib ketadi zetni o'zi qoladi demak javobimiz ztning o'zi demak bu yerda zaryad o'zgarmaganligi uchun javobimiz s javob bo'lib qoladi